Baraka somsa jamoasini sizlarga eng yaxshi, eng totli somsalarni ko'rsatamiz. Ichlari to'la go'sht, ichlari to'la yog', ajoyib va mazali, shifobaxsh. Xullas, video davomida to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Videoni ko'rsalaringiz bo'ladi. Raqamlar bor, joylaridan turib qo'ng'iroq qilsangiz, do'stlarimiz mazali somsalarni joylariga ham yetkazib beraveradi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hammalarning juma ayyomlaring bilan kelaverasizlar, mana somsalarimiz tayyor. Go'shtli, yog'li, xamiri sari yog'li. Inshaalloh yoqadi degan umiddamiz. Hurmatli klientlar, mana birinchi tandirimiz tayyor bo'ldi, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Go'shtli somsalarimiz 10 mingdan. Parmodacha somsalarimiz 5000 dan donasi. Kelaverasizlar mana. Tayyor sizlarni kutmoqda. Manzil Hafiza Ibragimova ko'chasi. Kelaverasizlar. Shu yo'ldan kelaverishdi. Masjidning yonida. Ichkarida joylarimiz bor, kiraverasizlar. Behijolat choy, souslar hamma yo'q бесплатно. Kelaverasizlar.